Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Amerika o'z zotdor chopqir otlari bilan faxrlanadi. Virginiya shtatida har yili katta musobaqa bo'lib o'tadi. Virginiya oltin kubogi 90 yildan beri o'tkaziladi. Kamida 50 ming odamni o'ziga jalb etadi. Jorj Veb 20 yildan buyon bu o'yinlarni tomosha qilar ekan. Tulporlar shaydosiman deydi u. People love getting out in the country and it's such Bu joylar juda go'zal, tariximizning bir qismi. George Washington bu yerda tulki oviga chiqqan. 200 yildan beri shunday ov bo'lib turadi. Bu yerda yashovchi odamlar yaxshi ko'rgan mashg'ulot bu. Something very near and dear to folks. Yilning maxsus kuni bu. Hamma ishini to'xtatib, yasanib, chiroyli kiyimlarni kiyib bu yerga keladi. Kim yo'q deydi bunday tadbirga? Yasanish degani hazil emas. Erkaklar kostyum, shim, ayollar ko'ylaklarda va albatta bosh kiyim. Buni rag'batlantirish uchun maxsus tanlov o'tkaziladi. I'm excited. This is fun. Birinchi marta qatnashdim. Juda qiziq. Do'stlarim ham juda xursand. Dam olyapmiz. It's fun. Ot choptirish eng qadimgi sport turlaridan. Qo'shma Shtatlarda u bilan shug'ullanayotgan odamlar tobora kamayib bormoqda. Lekin ot poygasi, otning bir necha marrani olish sporti hamon mashhur, shinavandalari ham ko'p. Biroq shaharlar kengayar, yangi imoratlar qurilar ekan, katta ochiq joyni topish oson emas. Mana oltin kubok ham hozirgi joyga 1985-yilda ko'chgan. Yaqin atrofda qurilishlar davom etmoqda. Jorj Veb odamlar poyga, bosh kiyim tanlovi qolaversa, ochiq havoda dam olish imkoniyatidan mahrum bo'lmasligi kerak deydi. Virginiyada ot boqish yiliga milliardlab dollar foyda beradigan biznes. Mahalliy iqtisodiyotning muhim qismi. Odamlar buni esdan chiqarib qo'yadi. Bu yerlarni saqlab qolish kerak. Ko'chmas mulk bo'yicha mutaxassis sifatida aytayapman buni. 1980-yillar boshida filantrop Artur Arundel oltin kubokni o'tkazish uchun mana shu 100 gektarlik yerni sotib oladi va jamg'arma tuzadi. An'ana yo'q bo'lib ketmasin deb. Unga o'xshaganlar jamg'arma uchun pul ajratib turadi. Shuning hisobidan turli tadbirlarni o'tkazish mumkin. Biznes deb udumlarni chetga surish ma'qul ish emas deydi bu amerikaliklar. Cricket Bedford yirik ot boqar. Odamlar yaxshi dam olsin, sportni tomosha qilsin deymiz. Ot va chavandozlar chiqishini tomosha qilib rohatlansin. Kundalik yangiliklar bilan saytimiz va radio eshitishlarimizda tanishib borishingiz mumkin. Ko'rsatuvimizni yakunlar ekamiz, sizga har doimgidek tinchlik, xotirjamlik, sihat-salomatlik tilaymiz. Xonadoningizdan shodlik, baraka va xushxabar armasin. Vashingtondagi studiyamizdan men Navbahor Imamova. Yaxshi dam oling.